Sara bola pizzani 4-inch filialini ham ochib oldik. Juda ham xursandman to'g'risi. Men yana ham xursand qilgan narsam bugun ochilish marosimimizda dadamni shaxsan o'zlari ishtirok etdi. Dada, qalay pizza sizga yoqdimi? Zo'r. Ochilish marosimi qalay? Mazza qildingizmi? Zo'r. Mazza qildim. Zo'r bo'ldi. Endi bitta duo qiling. Amin. Ishlaring o'ngidan kelsin, omadlaringni bersin nasib qilsa. Bundan keyin ham boshqa joylarda ochib, topqanlaringni barakasini bersin. Hammalaring sog'-salomat bo'linglar. Alloh akbar. Akbar. Barchalarni kutamiz. Sara bola pizzani Beruniydagi filialida ham do'stlar. Har kuni. Endi mana dadamdan duoni oldik, gazini bosamiz. Hammalarga kattakon rahmat. Mir polon slukhov i nekhvatki vnimaniya, ya ne boleyu.